bizlarni boshimizga tushadigan har kuni o'sha muammolar har xil bir mushkul narsalarni orqasidan qanaqa qilib sinib qolmaslik mumkin qanaqa qilib depressiyaga kirib ketib qolmaslik mumkin shu to'g'risida ko'p savol berishadi masalan mana hozir shunaqa muammolar kelib chiqyapti bir oydan beri biza haligi поставщикlar bilan jang bo'lyapti biza bildikki bizani olayotgan narximiz su restoranlardaz ko'pi ancha baland ekan boshqa поставщик chiqib keldidar e di mana buni mana bu narsalarni qimmat olayotgan ekansizlar bo'ldi deimsan arzonmi давай endi olib kirishni boshlagan endi bir oydan beri jang ketyapti bu yerda haligi povarlaryu barmerlaryu boshqalar o'shalarni qarshiligini yengib o'tish har kuni bu yerda qanaqadir janjal nimadir olib kelmagan nimadir qolib ketgan bardak mana bunaqad har kuni nerv ha bu masala masalan ikkinchisi ha yoki masalan mana ikkinchisi hozir bitta sherigim bilan muammo bo'lyapti unda oldindan o'zim ayb o'zim oldindan haligi sherikchilik shartnomasiga qo'yib qo'ymaganmiz faqat gapda bo'lgan endi u o'sha narsani boshqacha tushunganman boshqacha tushunganman hozirgi kungacha keldikda bo'ldiki что bo'ldi birga ishlamaymiz endi ajrashishimiz kerak endi qanaqa qilib ajraishimiz kerak chunki boshidan kelishmaganmiz endi hozir man uni kelishuv xatini tuzib turib unga beradigan berdim bersam yo'q bo'lib qoldi bir haftadan beri topolmayapman xatimga ham javob bermaydi hech a javob bermaydi end agar kelishmaydigan bo'lsak men juda katta summa yo'qotaman bu yerda bitta katta proyektimiz butun barbod bo'lyapti yana bir мелкий anaqada mana mana hozir biza baliga ketyapmiz уже joy olib qo'yilgan hamma villalar hammasini puli to'langandek oxirgi moment qolganda shu ikkitasi man bormayman man bormayman qilib qilib chiqib qoldi endi bulari hammasi puli to'langan buni nima qilish kerak endi bunga qanaqa qarash kerak nimadir sodir bo'lyapti sizda mana bundoq qarasangiz o'zi falokat buni voy falokat bu yomon bo'ldi deb kirib ketishimiz mumkin uni ichiga yoki oddiy hodisaga qarashimiz mumkin aslida mundoq olib qarasak bu hodisa bu hozi pul yo'qotish bo'lyapti endi pul yo'qotish bu nima bizani munosabatimizga bog'liq bo'ladi qanaqa qilib hozir <laughs> shunga man qanaqa qilib man shu hodisada hozir shu depressiyaga kirib ketib qolishim qanaqa qilib hozir <laughs> shu hodisada man shu depressiyaga kirib ketib qolmasdan o'zimni ushlab qolishim mumkin buni hozir <laughs> mana uchta yo'lni beraman sizlarga birinchisi har <laughs> bitta ichingizdagi hissiyat har <laughs> bitta qanaqadir mana shu переживания o'zini sikli borda paydo bo'ladi haligi o'sadi mana bunaqasidan ovjiga chiqadida keyin sekin kamayadi xohlasangiz xohlamasangiz shunaqa holat endi man shunda buni ichiga kirmasdan shunda tashqaridan tomosha qilishga harakat qilaman xuddi man просто bir kuzatuvchi bu man bilan bo'layotgani yo'q man tashqaridan qani hozir nima his qilyapman aha nima bo'lyapti ichimda ha mana u qaynayapti qaynayatti chiqvotti chiqy manhi xuddi haligi olim bir уcченыйga o'xshab o'shani lupada tomosha qilib turibman voy qiziq qana qanaqa bo'lyapti u qaynab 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 darajasiga chiqadida keyin sekin kamayishni boshlaydi xohlasakg xohlamasang kamayadi bu ikkinchisi bu haligi царь salomon bo'lgan anaqada bu shu salomon metod salomon deydi shu salomon podshosi hammaga zo'r zo'r dono maslahatlar bergan lekin o'zini maslahatiga ko'pinchahligi imaga yurmagan shunga tasavvur qiling ana sizni oldingizga kimdir kelyapti maslahat so'rayapti qanaqadir muammosi bo'yicha shunga qanaqa maslahat beryapsiz endi shuni o'rnini almashtirasizda o'sha yerda bu siz bilan bo'layotgani yo'q bu hodisa sizni bitta yaqiningiz bilan bo'lyapti e, tanishingiz bilan bo'lyaptida va siz unga qanaqadir maslahat berishingiz kerak aytasiz man deyi sani o'rnimda bo'lganda mana bunaqa bunaqa qilardim chunki bu sizga tegishli kelmas chetdan shunda bu hodisaga bog'lanmagan holda siz yaxshi maslahat berishingiz mumkin keyin o'sha maslahatingizni olasizda o'zizga turib keyin o'ziniz shuna qilsangiz bo'ladi va nihoyat uchinchisi tasavvur qiling siz hayotingiz va nihoyat uchinchisi tasavvur qiling sizni hayotingiz bitta kino va siz uh, uni ichida bir kino ko'ryopsiz yoki kinoda ishtirok etyopsiz endi agar shu kinoda hammasi zo'r bo'lsa boshidan yaxshi boshlanib oxirida oh, ham yaxshi hammasi taom bo'ladigan bo'lsa bu kino juda zerikarli bo'ladi uni ko'rmaysizda uh, yarmiga borganda o'chirib qo'yasiz nimaga chunki uni ichida qanaqadir muammolar bo'lishi kerak qanaqadir drama bo'lishi kerak kimdir kimdir, kimdir bilan nimadir bo'lishi kerakki o'shanda shu bir qiziq hodisa bo'ladi uh, agar hayotingizda faqat yaxshi narsa bo'ladigan bo'lsa ha bo'lmaydiku xuddi mana ertalabdan kechgacha to'rt yeydigan bo'lsangiz keyin ozginadan keyin o'sha to'rtni mazasini sezmay qolasiz uning uchun achchiq narsa bo'lishi kerak sho'r narsa bo'lishi kerak taxir narsa bo'lishi kerak ana buni keyin bir biridan kontrasti bo'lgandan keyin uni farqini sezasiz demak biz hayotimizda kelib chiqadigan muammolar haligi ichimizdagi og'riq bu hayotimizni bir nima deydik yorqin qiladigan bir hayotimizni bir mazmunli qiladigan narsada chunki o'shani yonida biza nimadir yaxshi narsa qayedadir bir xursandchilik baxtli narsa ana shuni yonida bir chiroyli ana shunda biza haligi yaxshi narsa qanaqadir bir xursandchilik narsa bu bilan bir biriga taqqoslaganimizda ana bu boshqacha bo'lib ko'rinadi ko'zimizga shuning uchun nima qilish kerak o'zingizni xuddi shu bir kino bo'layotgandek u kinoni ichida yurganingizdek his qilish kerakda tasvirdan qarab qara qiziqe qanaqa zo'r kino ekan deb faqat shundan zavq olib yurish kerak xolos